Assalomu alaykum, gruppadiylar. Hammanglar qalaysizlar, yaxshimisizlar? Yaxshi yursizlarmi, charchamasdan? Mani eshitayotganlar, gruppadiylar, hammanglarga salom. Yana bitta narsa, haqiqatda Sardor gap to'g'ri. Qanchaki antibiotik berilib ketsa, xuddi shunaqa. Bu grippni boshqacha ko'rinishida tasavvur qilmaymiz. Это естественно. Rostdan ham shunaqa narsa. Bu grippni boshqacha ko'rinishi yoki aytaylik sal kuchliroq ko'rinishi. O'shaning uchun hozir hamma vohmaga tushgan, hamma anaqa isterikaga tushgan. Lekin bundoq qarab tursanglar, oddiygina gripp. Sal og'irroq o'tadigan gripp hisoblaydi bu narsani. Bu narsa qo'rqinchli ham emas. Bu narsa vohmaga ham berilishi shart emas. Faqatgina bu narsani shunisi yomonki, aholini orasida tez tarqaladi. Bu birinchidan. Ikkinchidan, bu kasallikka birinchi marta to'qnashimiz, hali inson organizmi bunga hali aytilgandek haqiqatdan adaptatsiya qilmagan. Inson organizm kurashuvchanligini bilmaymiz biz qanchalik to'g'riligini. Qanchalik bu bilan kurasha olishini bilmaymiz. Lekin уже Italiya boshqa davlatlarni ko'rgandan keyin O'zbekistonda естественно aholi qo'rqib qolgan bu narsadan. Xavotir olmanglar, vohmaga ham tushmanglar. Bizlar musulmon xalqi, O'zbekiston xalqi, zakkalyonniy xalq. Ular bizada ruslar bo'ladimi, boshqa millat bo'ladimi, qaysi millat bo'lishidan qat'iy nazar, bizani O'zbekiston xalqi qanaqadir baribir chidamli xalq hisoblanar ekan. Shu bilan birga, birinchi navbatda klinikani bilib olinglar. Iltimos qilaman sizlardan. Chunki oddiygina boshqaga shamollashtirib qarashyapti. Ertalab birinchi turganda qanaqadir lohas bo'lib turadi odam. O'zida og'irlik his qiladi. Kundan kunga qanaqadir og'ir bo'ladi. O'z oldinga yengil yuradigan inson bo'lmaysiz. Undan keyin peshonada, ozgina peshonada qanaqadir kunsig'i bilan ko'plar bilan adashtirib yuborishyapti. Kunsigan sari deyishyapti. Yo'q, peshona qismida ayniqsa tel hosil bo'ladi. Tananing boshqa qismida keyinchalik. Birinchi navbatda peshonada. Undan keyin bundoq qarasanglar, bo'yinni tashqi tomonidan, bo'yin qismida o'sha jag' qismi tegadi, baqbaqa deymiz-ku. Ana shu baqbaqada qanaqadir ozgina agar e'tibor bermasanglar bu simptomlar hammasi o'tib ketadi. Chunki juda ham yengil. Baqbaqa qismida qanaqadir og'irlik borganga o'xshaydi. Bular judayam kichkina elementarniy narsa, lekin bu явно covidni boshlanishi. Keyin xuddi shunaqa kimlardadir aytyapti, ko'ngil aynashi, ich ketish. Естественно, ich ketish, ko'ngil aynash ham aynan covidning birinchi priznaklari. Keyin o'zi ko'pincha odam lohas bo'lib yuradi, qanaqadir charchab. Bu bizani hozirgi paytda kun isiganimizga, ishimizni ko'pligiga bog'laymiz. Lekin vaholanki bu covidning birinchi priznaklari. Keyin kun o'tgandan sari tomoqda og'riq bo'ladi. Tomog'dagi og'riq ham незначительный, deyarli bilinmaydi. Ozgina og'riydi, keyin qichib sal nomiga qichib og'riydi. Ana bu ham xarakterli narsa. Keyin eng xarakterli narsa qanaqadir odam sal qiziydi, o'tib ketadi. Sal qiziydi. Temperatura bo'lmaydi. Eslab qolinglar, bu paytda temperatura bo'lmaydi. Qanaqadir qizib, yana saqaldan keyin o'ziga keladi. Shu period qizib qaytarilishi yoki undan keyinroq sal o'tgandan keyin temperaturani ozgina ko'tarilib tushishi covidning klinikasi. Mana shu bizni e'tibor bermaydigan eng kerakli narsalar shu. Keyin yurganda serdechnik, keyin qaranglar, o'pka shishar ekan. O'pka shishganda diafragma, o'pka qismida qisanglar qanaqadirchi o'sha diafragmani atrofida qanaqadir qattimli kumoq bo'ladi, kumoqqa o'xshagan narsa bo'lib turadi. Qanaqadir yurak shishganga o'xshaydi. Shu o'pkani shish hisoblanadi, mana shunda og'irlik hisoblanadi. Ko'krak qismida, ko'krak ko'krak qafasining atrofida qanaqadir og'irlik paydo bo'ladi. Qorin shishayotganga o'xshaydi. Ko'krak qismi shishayotganga. Bular hammasi o'pkani отёкini bildiradi. Biz bilmaymiz, lekin ana shu klinikalar. Bu klinika to'g'risida hali men birorta joyda o'qiganim yo'q. Birorta joyda bu narsani явный belgisini bilganim yo'q. Bu men o'zimni boshimdan o'tkazgan narsalar. Это незначительный, bizni e'tibor bermaydigan незначительный elementlar. Lekin явный covidni boshlanishi. Orasida tellab, o'shaning uchun mana shu klinika boshlanishi bilan sras profilaktikani boshlaylar. Umuman olganda hozir hammasida profilaktikani ham boshlab yursanglar bo'ladi. Hali aytilgan spirt juda ham yaxshi.
70% spirtni marliga qilib через maska qo'yib nafas olavringlar. Qancha ko'p qilsanglar shuncha. Har soatda, har yarim soatda, har скорее всего, har 1 soatda qilganinglar yaxshi. Все-таки 70% bo'lsa, har 1 soatda 1 sutka qilinglar. To'xtamanglar. Eng zo'r variant shu. Haqiqatda bu haqiqat. Eng zo'r variant shu bo'ladi. Keyin esa issiq suv, yozgi kuni muzdek yopishamiz, yo'q. Muzdek emas, issiqga yopishinglar. Issiq suv, lohas bo'lsanglar ham, bir nima bo'lsa ham, nima bo'lsa ham faqat issiq. Keyin konditsionerli xonaga kirsak, shu paytda juda ham yoqadi insonga. Konditsionerli xonada o'tirmanglar. Ventilyator oldida o'tirmanglar. Yaxshisi qaynab yotgan obto'da toza havoda o'tiringlar. Konditsionerli havo, ventilyatorli havo juda ham yoqadi odamga bu paytda, lekin sizlarni yana ham battar qiladi. Toza havoga chiqinglar. Iloji boricha toza havoda yuringlar. Shu 7 dan 10 gacha, 5 dan 8 gacha umuman ko'chada to'xtamay yuringlar. To'xtamay yurayotganda nafas olishni anaqa qilinglar, mashqini qilinglar. Burundan anaqa chuqur nafas olib, diafragma tepaga ko'tariladi. Ushlab turinglar, 1-2 qancha ko'proq ushlasangiz shuncha, keyin tashlab yuboringlar. Chiqarib yuboringlar nafas. Har bitta yurganinglarda shu mashq qilinglar. Juda ham yaxshi yordam beradi. Juda ham yaxshi beradi. Maskani hadeb taqib yurmanglar. Maska hech kim yo'g'ida maskani yechib tashlanglar. Eng zo'r variantlar shu. Hop, spirtni aytdim, maskani aytdim. Ertalabga ichishingiz mumkin. Eng zo'ri, masalan, o'zinglarni toza sutinglar. Hop, sariyo, 3 ta narsa qo'shamiz. Sariyo, asal, albatta esdan chiqmasin, chayniy soda. Mana shu 3 ta ingrediyentni qo'shib, sut ichinglar ertalabga. Kechqurunga ham xuddi shu narsani ichib, o'ranib yotinglar, terlaylar. Eng keraklisi shu. Topsanglar hozirgi paytda birinchi navbatda arbidol. Nechta kasal ko'rgan bo'lsam, 120 tachadan ortiq kasal ko'rgan bo'lsam, biza analiz ответini chiqib borgunicha o'sha uyda inson уже tuzalib bo'lgan. Nima qilding desam, arbidol ichdi. Arbidol. O'shaning uchun hozir aptekalarda arbidol yo'q. Undan keyin teraflu bilan Nemesil. Kechasiga teraflu bilan Nemesil ichib o'ranib yotgan. Mana shu narsalar juda ham e'tibor beringlar. Hop, yana nima? Keyin yana aytilgan limonni siqib, o'sha kichkina bitta limonni yoki katta bitta yarimta limonni siqib stakanga, bitta chayni soda solamiz, pishvoy soda. Undan keyin kipitok solamiz-da, asal solinglar. Asal iloji bo'lsa ko'proq solinglar, chunki limon sovuqlik. Uni ketma-ket ichiraversanglar, sizlar ko'nglingizni hozir yotqizib qo'yadi-da, undan battar holinglar bo'lmay qoladi. Mana shu eng zo'r variantlar. Mana shu variantlarni ketma-ket to'xtatmanglar. Chesnok qaysi paytda qanaqa qulay bo'lsa shunaqa qilib yeyinglar. Qanaqasi yaxshi bo'lsa chesnok, xohlasanglar ovqatga solinglar, xohlasanglar aniq salatga solinglar, xohlasanglar chaynab yeyinglar. Nima qilsanglar qilinglar, lekin chesnok eng zo'r. Yana bitta variant bor, chesnokni bu ham och qoringa deyilgan. Chesnokni bitta do'likini olinadi, mayda qilib to'riladi-da. Chaynamasdan mayda o'sha chesnokni bitta stakanda anaqa iliq suv bilan, cho'pli vodoy bilan ichirish kerak bo'ladi. Mana shu narsada to'xtamanglar, hech ham to'xtamanglar. Dalishi qanaqa bo'lsa ham davom ettiringlar. Har kuni qilinglar. Sog' bo'lsanglar ham, kasal bo'lsanglar ham faqat shu narsani. Menimcha men hamma gruppaga tashlab yubordim. Hali aytilganini qana, bu menda anaqadan olganman. Virsologiyada, keyin kipda aynan именно COVID bilan kasallanganlar. Birinchisi arbidol, keyin Tamiflu. Undan keyin birorta anaqa Azimak deyishdimi, Azimak ichdim. Azimak eng yaxshisi. Undan keyingisi esa sink preparati sink deyilgan. Keyin vitamin D deyilgan, D-trinikamet deyilgan. Ana shu dorilarni ichinglar. Undan keyin arbidol, bitta antibiotik, vitamin D obязательно, chunki ertaga oyoq qo'linglar qaqshab og'riydi, suyaklar og'rig'ishga o'tadi. O'shaning uchun anaqa vitamin D yoki vitamin D trinikamet, umuman kalsiy preparatlari ana shu narsalarni ichishga. Preparati sinka, viferonovoy svechi qo'yinglar. Mana shu narsalar eng keraklisi. Arbidolni заменяющийsi. Bitta antibiotik, qanaqa antibiotik принимать qilsanglar, antibiotik qabul qilinglar. Undan keyingisi preparati sinka, viferonovoy svechi, kalsiy preparatlari. Qo'linglarda bor vitaminni qabul qilishinglar mumkin.
qo'linglarning bor qabul qilishinglar mumkin vitaminni. Vitamin. Ho'l meva ko'proq yenglar. Ho'l meva, aniq toza havoda yuringlar. Undan keyin ovqatni og'ir yemanglar. Men bilaman, juda ham ko'p o'g'il bolalarimiz ayniqsa baquvvat ovqat yeyish kerak, o'tirib olib bitta qozon qop, tandir yoki osh yeyishadi. Yo'q. Yengil ovqat, lekin har yarim soat, 1 soatda yengil ovqat yeylar. 1 soat ichida xohlagan narsangizni yeyishingiz mumkin, yengil. Ho'l mevalarni to'xtatmanglar. Og'iz pistani qimirlab turishi kerak bo'ladi. Eng iltimos qilgan narsam kasal bo'lman deb yotmanglar. Kasal bo'lmay deb yotishinglar, kasalga chalinib berganinglar, kasalga yiqilib berganinglar. Yotmanglar, yuringlar. Har yurganinglarda o'sha nafas mashqini qilinglar, ko'krak qafasini, diafragmani harakatga qildiringlar. Chuqur nafas olib chiqaraveringlar. Mana shu narsa eng ko'p yordam. Между прочим, COVID uni qo'rqinchli narsa emas. Hozirgi paytda lёгкий bessimptomli formalar. To'g'ri, insonlar o'lyapti. Ularda o'zini xronический kasallari bo'lgan insonlar. Lekin qari yoshli insonlar ham chalyapti. Keyin xohlasanglar, agar juda ham og'ir o'tsa, kimdir yon atrofingizda bo'lishi mumkin, natriy xlor, dexametazon, unga askarbinka qo'shinglar. Ana shu agar reaksiyasi bo'lmasa shu narsalardan endi agar qilib yurgan bo'lsanglar, shu narsani qilishinglar mumkin 3 kun. Shu narsaga e'tibor beringlar. Bolalar, qizlar, iltimos o'zinglarni ehtiyot qilinglar. Bu mandi 6 oylik praktika. Men o'zimni boshimdan o'tkazganlar. 6 oylik praktika. Qayoqda fake kimdir aytayapti, ana mumkin, bu mumkin emas, bu mumkin, u mumkin emas deb hammasi yozib yotibdi. Antibiotiklar yoki dorilar va hokazo. Bu 100% isbotlangan narsa. Boshqa narsalarga ishonmanglar. Hamma yoqda har xil narsa, bittasida u desa u deydi, bittasida bu desa bu deydi. Agar issiq ko'tarilgan bo'lsa, aytgancha eslamaman, issig'inglar bo'lsa, faqat parasetamol. Parasetamolni harakat qilinglar. Aspirin ham yaxshi. Masalan, men o'zim aspirin ichdim, aspirin jesich qiladi. Lekin agar отек легкий bo'lsa, aspirin yana ham suv yag'ar ekan. O'shaning uchun iloji boricha parasetamolni qabul qilinglar. Tushuntira oldimmi? Agar iloji bo'lsa boshqa gruppaga tashinglar. Bu praktika, bu hayotiy O'zbekiston territoriyasida bo'layotgan holat praktika. Men hozir aytaman 100 dan oshiq ko'rgan kasallarim o'zimning praktikamni aytib beryapman. Hozir menda ancha-muncha kasal ko'rdim, shu 300-400 ta kasal bo'lsa, o'shalardan juda ham ko'p ko'rdim. Bu praktika. Shuning uchun baribir har doim aytganman. Teoriya har doim praktika bilan mustahkamlashib boradi. Bizning praktikamizda olgan narsalar anaqa. To'g'ri, hozir shoshilyapman, balkim u narsa esdan chiqqandir. Kerak bo'lsa yana yozib yuboramiz. Bolalar